Kanalını. Hoş geldin. Oman hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Mana bugun Muzaffar aka oching endi o'zingiz. Ikkita ekan. Ikkita ochagan mana. Bittasi savol bor zakovatchilar savol. Oppa. Osha ketgan. Yana sele ketmaymiz. Lekin bor, buncha ochdi biz yeyolmaymiz lekin. Yana siz ketmaymiz. Aga bittasi ham bo'lar ekan lekin bizaga. Mix bo'ladi. Qani? Qizim bo'lsin. Nima deysiz, aka? Ey, gap bo'lsin. Qani, matasi bo'lsin. Qani? Qani? Shunmayman mazasini. Shunmayman mazasini? Ha. Go'sht bilan yeysizmi? Go'sht olib o'tirib olamiz. Ustidan buni ustidan yeyaveramiz. Yumshoq ekan lekin guruchi. Guruchami?